Traki MBA onlayn maktabi o'zi kimniki desangiz, hozir sizga hammasini aytib beraman. Traki MBA bu Ethereal Group oilasining bir qismi. Ethereal Group bu 2013-yilda tashkil etilgan xalqaro xolding. Bugungi kunda jamoamizda 400 dan ortiq kishi ishlaydi. Ulardan 320 nafari Toshkentda, qolganlari esa Kanadada va AQShda. Shuningdek, Yevropa va Osiyoning outsourcing kompaniyalari bilan hamkorlik qilamiz. Ethereal Group logistika va yuk tashish sohasida bir nechta muvaffaqiyatli loyihalarni birlashtiradi. Hozir tizimimizning bir qismi haqida aytib beraman. Traki MBA bu ta'lim platformasi bo'lib, unda biz logistika sohasida talab yuqori bo'lgan kasblarga o'qitamiz va talabalarimizga O'zbekiston, AQSh va Kanadada ishga joylashishga yordam beramiz. Energy Tracking va Zephyr Amerika bozorida ishlaydigan logistika kompaniyalari. Main Street Walls logistika yechimlarini taqdim etuvchi brokerlik kompaniyasi. Truckstaff Solutions logistika loyihalarini noldan boshlash bilan shug'ullanadi. City Fuel va TSS dizel kartalarini sotishga qaratilgan kompaniyalar. Bizning maqsadimiz logistika sohasidagi odamlarga sifatli xizmat ko'rsatish, qo'llab-quvvatlash va kasbiy o'sishga yordam beradigan kuchli ekotizimni yaratishdir. Biz mahalliy mutaxassislarga xalqaro kompaniyalarda munosib sharoitlar bilan yuqori maoshli ish topish imkoniyatini berish uchun O'zbekistonda o'z ofislarimizni ochmoqdamiz. Agar siz ushbu dinamik sanoatning bir qismi bo'lishni va AQSh yoki Kanadada karyera qurishni istasangiz, Traki MBA sizga bu eshiklarni ochadi. Biz nafaqat o'qitamiz, balki bitiruvchilarimizni ish bilan ta'minlaydigan hamkor kompaniyalar bilan birgalikda ishlaymiz. Agar siz ushbu dinamik sanoatning bir qismi bo'lishni va AQSh yoki Kanadada karyera qurishni istasangiz, Traki MBA sizga bu eshiklarni ochadi. Biz nafaqat o'qitamiz, balki bitiruvchilarimizni ish bilan ta'minlaydigan hamkor kompaniyalar bilan birgalikda ishlaymiz. Bizga qo'shiling va Ethereal Group global logistika ekotizimining bir qismiga aylaning. You want to pull reference number 646 Line out.